AQShning bir qator shtatlarida afroamerikalik George Floydning o'limi ortidan kelib chiqqan norozilik namoyishlari tobora jiddiy tus olmoqda. Bir qator shaharlarda odamlar ko'chalarga chiqib, atrofni vayron qilishdan to'xtashmayapti. Ularni tarqatib, vaziyatni o'nglashga uringan politsiya va namoyishchilar o'rtasida yirik to'qnashuvlar ro'y bergan. Washingtonda politsiya odamlarni tarqatish uchun ko'zdan yosh oqizuvchi gazdan foydalanishga majbur bo'ldi. Odamlar esa ularga qarata turli buyumlarni uloqtirishmoqda. Filadelfiyadagi namoyish vaqtida esa kamida 13 nafar huquq-tartibot idoralari xodimlari jarohatlangan. Nyu-Yorkda ham shu kabi vaziyatni ko'rish mumkin. Odamlar politsiya avtomobillariga o't qo'yib, bino oynalarini sindirishmoqda. Politsiya esa ularni kuch ishlatish yo'li bilan bo'lsa ham tarqatishga urinmoqda. Ammo bu urinishlar hozircha samara bergancha yo'q. Hozirga qadar 16 ta shaharda jami 1300 dan ortiq aksiya ishtirokchilari hibsga olingani xabar qilinmoqda. Voqea ro'y bergan Minneapolis shahrida esa katta tartibsizliklar natijasida anarxiya, hokimiyatsizlik vujudga kelishi mumkin. Mamlakat prezidenti Donald Trump zo'ravonlik bilan bo'lsa ham tartibsizliklarni to'xtatishini va anarxiyaning oldini olishini ma'lum qildi. Avvalroq AQShning o'nlab shaharlarida komendantlik soatlari joriy etilgan edi. Los-Anjeles, Chicago, Atlanta, Miami, Denver kabi shaharlar ushbu ro'yxatda bor. Eslatib o'tamiz, 25 may kuni Minneapolis politsiyasi 46 yoshli afroamerikalik George Floydni soxta pullardan foydalanganlikda gumon qilib hibsga olgan. Qo'lga olish paytida politsiyachilardan biri Floydning bo'ynini tizzasi bilan qisib qo'ygan. U nafasi siqilayotganini aytishga uringan. Shundan keyin afroamerikalik reanimatsiyada vafot etdi. Hodisaning video tasviri internetda paydo bo'lishi hozirgi mojarolarning boshlanishiga olib keldi.